Qarindoshlar, ovqat qilolmay, sho'rva qildim, issig'i kam yog'ini olmang. Bo'ldi, boring qo'y. Man mobilni uribman, zo'rg'a videoga olib beraman, xo'pmi? Kerak emas, dabdala qilding kayfiyatimni ham. Man sun'iy intellektdan ayni o'rgandim. Voy, qat'iy yoryapti. Ay demadim, ay dedim. Nima u, man qayerdan bilaman, bolam? Hozir qarang, mana. Mana. Voy, ademi? Ha. Voy. Voy, bo'lsin, adi yoshligini ham shunaqa qo'ygan. Ho'plab. Qarang, qarang, zo'ri bor. Kim bu gadoy? Voy, amakingmi? Voy, menga qara, biriga biri o'xshatibsan. Men qara, man pul tashlayotganimni ham qo'shib qo'ygan. O'zi haqiqatda gadoy. Adingdan necha marta pul olib qaytarib bermaganman keyin. Eslamasangizchi? Men qara, meni ham o'xshatib ber. Nima qilib bering? Yolmog'iz kampir qilib ber. Mana. Menga qara, men hayotda ham haqiqatda yolmog'iz kampir. Adim bilan mani ajrashib ketishimizga ozgincha qolgan o'sha ammangni. Qarang, hozir xolam yasayman. Tushunmadim, qanaqa holingni yasaysan? Mana shu bechora seni bilasanmi? To'ylarda mani yonimda turgan. San kasal bo'lganda san bilan больница da yotgan. Xolingni yasagin, man seni yasab qo'yaman, mol. Bo'lmasa adamga prank qilamiz. Qanaqa prank? Voy, mahallani boshidagi Gulimi? Beva Guli bilan qo'l ushlashib turibdimi? Ya, yasaganman. Bildim, ayib, ayib. Men, bor to'polon qiling. Hozir to'xtab tur. Adasi! Nima? Soch soqoliga oq tushgan odam shu yoshda uyalmas. Bu kunlarni ko'rguncha o'lsam bo'lmasmidi? Odamni xursand qilmasang, nima bo'ldi? Nima bu? O'zim tushuntirib beraman. Manga o'zi gapirib qoldi. Bog' aylandi. Aja, prank, prank. O'rtamizda prank bo'lgani yo'q, prankgacha bormadik. Voy, buni o'g'lingiz ayida yasab desam, siz buni hayotda ham yasab yuribsiz. To'g'ri aytyapsan, aya, lekin просто gaplashib yurdik. Aja, tamom, bu xotin man yasaganman. Ah, senga o'zi. Mayli, qarang.